Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, podpiskani bosinglar. Podpiska bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Ko'p erkaklar buni tan olmaydi, lekin haqiqat shuki, prostata muammolari sekin boshlanadi. Tez-tez hojatga chiqish, tunda bir necha marta uyg'onish, pastki qorin va belda noqulaylik va eng yomoni yaqinlikdagi ishonch pasayishi. Ko'pchilik vaqt o'tib kasallik ketadi deb kutadi. Aslida esa muammo chuqurlashadi. Vulkan erkaklar salomatligini qo'llab-quvvatlash uchun ishlab chiqarilgan mahsulot prostata bilan bog'liq noqulayliklarni kamaytirishga yordam beradi, qon aylanishini yaxshilaydi va jinsiy quvvatni tiklashga ko'maklashadi. Hozir Vulkan uchun 30% chegirma mavjud. Vaqtni cho'zmasdan hoziroq harakat qiling. Diqqat, tezkor xabar. Rossiyada 1-sentyabrdan boshlab migrantlar uchun yangi qaror kuchga kiradi. Assalomu alaykum qadrli mehmon, videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like va podpiska tugmalarini bosib qo'ying. Medosmotrning yangi qoidalari sentyabr oyida kuchga kiradi. Rossiya migrantlarning tibbiy ko'riklari haqidagi ma'lumotlarni uzatish qoidalarini o'zgartirdi. Yangi hukumat qarori 2026-yil 15-mayda imzolangan. Ilgari klinikalar xorijiy fuqarolarning sog'lig'i haqida ma'lumotlarni test natijalarini olgandan keyin bir ish kuni ichida Ichki ishlar vazirligiga yuborar edi. Endi esa muddat qisqartirildi. Yangi qoidalarga ko'ra tibbiyot muassasalari tibbiy ko'rik natijalari olgandan keyin bir ish kuni ichida Ichki ishlar vazirligining elektron tizimiga ma'lumotlarni uzatishlari shart. Yangi talablar rasman 2026-yil 1-sentyabrdan kuchga kiradi. Hozirda Rossiyada taxminan 6,5 million xorijiy fuqaro bor. Faqat 2025-yilda 3 milliondan ortiq odam tibbiy ko'rikdan o'tgan. Endi Sog'liqni saqlash vazirligi tizimidagi ma'lumotlar Ichki ishlar vazirligi ma'lumotlar bazasiga ancha tezroq o'tkaziladi. Rossiyada migrantlar uchun tibbiy ko'rik o'rtacha 5000 dan 7000 rublgacha turadi. Tekshiruvdan o'tgandan so'ng chet elliklarga QR kodli elektron hujjat beriladi. U 12 oy davomida amal qiladi. Rossiya rasmiylari barchaga amaldagi tibbiy hujjatlarning yo'qligi Rossiya Federatsiyasi Ma'muriy huquq-buzarliklar kodeksining 18-11 moddasi bo'yicha jazolanishini eslatmoqda. Qoidabuzarliklar 2000 rubldan 4000 rublgacha tortilishi, shuningdek, mamlakatdan chiqarib yuborilishi yoki deportatsiya qilinishi mumkin. Ichki ishlar vazirligining ma'lumotlariga ko'ra, 2026-yil boshidan beri turli qonunbuzarliklar uchun 120 ming xorijiy fuqaroning Rossiyaga kirishi taqiqlangan. Agar siz birinchi marta Moskvaga yoki Moskva viloyatiga ishlash uchun kelayotgan bo'lsangiz, migratsion hisobga qo'yish to'g'risida qog'ozdan tayyorlangan xabarnoma rasmiylashtirish shart emas. Hozirda ro'yxatdan o'tish qoidalari yanada oddiy va zamonaviy usulga o'tgan. Nima qilish kerak? Birinchi, Amina mobil ilovasini o'rnating. Uni migratsiya markaziga kelgunga qadar o'zingiz o'rnatishingiz kerak. Bu ilova xorijiy fuqarolar hisobini yuritishning yangi tartibi. Ikkinchi, patent rasmiylashtirish uchun hujjat topshirish maqsadida Saxarvaga keling. Nega qog'ozli ro'yxatdan o'tish talab etilmaydi? 2025-yil 1-sentyabrdan boshlab Moskva va Moskva viloyatida yangi eksperiment joriy etilgan. Unga ko'ra, O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Ozarbayjon va boshqa davlatlardan ishlash uchun kelayotgan fuqarolar Amina ilovasidan foydalanishi shart. Ushbu ilova eski hisob tartibini to'liq almashtiradi. Amina orqali siz migratsiya markazining manzili bo'yicha ro'yxatdan o'tasiz va agar yashash joyingiz, qanday manzilda yashashingiz va dam olishingiz o'zgarsa, bu haqda masofadan turib xabar berib borasiz. Toshkentdagi Ma'no tadqiqot tashabbuslari markazi direktori Baxtiyor Ergashevning so'zlariga ko'ra, kelgusi yillarda Rossiyaga ishlash uchun kelayotgan o'zbekistonlik mehnat migrantlari soni asta-sekin kamayadi. Mutaxassisning so'zlariga ko'ra, O'zbekistondan Rossiyaga mehnat migratsiyasi allaqachon eng yuqori cho'qqiga chiqqan. Uning ta'kidlashicha, ko'p yillar davomida kuzatilgan avvalgi o'sish to'xtagan. Ergashevning fikricha, pasayish tendensiyasi ancha sezilarli. Hatto eng konservativ prognozlarga qaramay, Rossiyaga ishlash uchun kelayotgan o'zbekistonliklar soni kamayadi. Biroq Rossiyaga o'zbekistonlik mehnat migrantlari uchun hali ham asosiy yo'nalish bo'lib qolmoqda. Mutaxassislarning hisob-kitoblariga ko'ra, har yili 1,5 milliondan ortiq O'zbekiston fuqarolari Rossiyaga keladi. Biroq ba'zi migrantlar asta-sekin boshqa mamlakatlarni
tanlashni boshlamoqda. Tobora ko'proq odamlar Buyuk Britaniya, Niderlandiya va Sharqiy Osiyo mamlakatlarida ishlashni o'ylamoqda. Mutaxassislarning so'zlariga ko'ra, G'arb mamlakatlariga migratsiya ko'lami hozirda Rossiyaga qaraganda ancha kichik. Rossiyaga borayotganlar soni millionlab bo'lsa, Yevropa mamlakatlariga atigi 10 minglab odamlar migratsiya qilmoqda. Avvalroq Rossiya Ichki ishlar vazirligi 2027-yildan 2030-yilgacha migrantlarni uyushgan holda yollash bo'yicha tajriba o'tkazish rejasini e'lon qilgan edi. Yangi tizim mamlakatning bir nechta mintaqalarida xorijiy ishchi kuchini jalb qilish qoidalarini o'zgartirishi kutilmoqda. Xorazm viloyati hududida Rossiya armiyasi bilan shartnoma tuzib, Ukrainadagi urush harakatlarida qatnashgan O'zbekiston fuqarosiga oid jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Sud hujjatlariga ko'ra, Yangibozor tumanida yashovchi 1995-yilda tug'ilgan Rossiya qurolli kuchlari safida xizmat qilgani uchun javobgarlikka tortilgan. 2023-yil boshida ishlash maqsadida Rossiyaning Sankt-Peterburg shahriga borgan avvalgi metall konstruksiyalar va ishlab chiqarish korxonasida chilangar bo'lib ishlagan. Keyinchalik qurilish ishlarida yurgan vaqtida Rossiyada vaqtincha yashash qoidalarini buzgani uchun ushlangan. Shundan keyin unga Rossiya armiyasi bilan shartnoma asosida xizmat qilish taklif qilingan. Hujjatlarga ko'ra, muhojir 2023-yil 24-iyul kuni Rossiya Mudofaa vazirligi bilan 2 yillik harbiy shartnoma imzolagan. Unga oyiga 200 ming rubl maosh va'da qilingan. Keyin esa Rossiya armiyasining harbiy guvohnomasi va shaxsiy raqami berilgan. U Ukraina hududidagi Lugansk viloyatida joylashgan harbiy poligonda taxminan 1,5 oy tayyorgarlikdan o'tgan. Bu vaqt davomida avtomatdan otish, granata uloqtirish, birinchi tibbiy yordam ko'rsatish va boshqa harbiy mashg'ulotlarda qatnashgan. Keyin unga zirhli kiyim, kaska, qurol va o'q-dorilar berilgan. Tergov ma'lumotlariga ko'ra, u Ali degan shartli nom bilan xizmat qilgan. Ayrim vaqtlarda okop qazish va yaradorlarni evakuatsiya qilish ishlarida qatnashgan. Keyinroq esa harbiy lagerda oshpaz bo'lib ishlagan. 2025-yil may oyida esa Ukrainadagi Volchansk shahrida razvedka ishlariga jalb qilingan. Sud hujjatlarida aytilishicha, ushbu vaqt davomida Ukraina harbiylari tomonidan asirga olingan. Keyin esa Rossiya va Ukraina o'rtasidagi asir almashish jarayonida ozod qilingan. 2025-yil sentyabr oyida Sankt-Peterburg-Urganch aviareysi orqali O'zbekistonga qaytgandan so'ng Rga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Sudlanuvchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 154-moddasi 1-qismi bilan aybdor deb topilib, 3 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Keyin Jinoyat kodeksining 57-moddasi qo'llanib, 2 yil 9 oy 3 kungacha qisqartirilgan. Sud jazoni umumiy tartibdagi koloniyada o'tashni belgilagan. Shu bilan birga sud uni Jinoyat kodeksining 223-moddasi bo'yicha aybsiz deb topgan va ishning bir qismi tugatilgan. Himoyachi advokat apellyatsiya shikoyati kiritilib, sudlanuvchiga aybiga iqror bo'lgani va qilmishidan pushaymonligi va avval sudlanmagani va mahalladan ijobiy tavsisnoma berilganini aytgan holda unga ozodlikdan mahrum qilish emas, balki ozodlikni cheklash jazosi berishini so'ragan edi. Biroq Xorazm viloyati sudi apellyatsiya shikoyatini qanoatlantirmadi.